Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Och qolib ketgan kartoshka qovurib, har bir kartoshka yedi bular. Hiç alakamız yok bizim. Hazır bunda halatı yaşayacağınız için hangi oldu? Bir yılda ötüp kaldı da. Bir yılda ötüp kaldı. 704-79-74-79 telefon numarada M-Bank var. 7. sosyalar, Telegram, WhatsApp'larımız var. Assalamu alaikum rahmatullahi ve barakatuh. Hürmetli bizi köptürgen yaşlı insanlar. Elbette siz de yaşlı insanlar sebeplik. Qancha mana shunday yetimlik holatdagi, muhtoj bo'lgan holatdagi insonlarga yaxshilik qilib kelyapsizlar. Buni ko'rib turibsiz. Robbimdan umid qilamanki, Alloh taolo har biringizni o'z yaxshiliklari bilan siylagan bo'lsin. Hurmatli jamoatlar, mana shu bu videolarimizga ham befarq bo'lmaysizlar. Alloh uchun tarqatib qo'yishingizni iltimos qilaman. Mana shu opamiz ko'ryapsizlar, 3 farzandi bilan shunday bir xaroba joylarda, uy yo'q holatda yashayotganini mana o'zim guvoh bo'lib turibman. Bilasizlar, yo'llar uzoq, bizga murojaatlar juda ko'pligi uchun vaqt yetmay mana qancha bo'ldi murojaatga mana yetib keldik belarda ham. Allohning izni bilan aytishdan maqsad mana shunday qiynalayotgan insonga, mana shu bolalar uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganda, yetimni boshini silagan insonlar bilan qiyomat kuni bunday turaman deganday, Alloh taolo har birimizni Rasululloh bilan birga turishni nasib qilgan bo'lsin. Mana kelinglar, mana shu opani mana shu yeri bor ekan, mana shu kulba xaroba uy bo'lsa ham yeri bor ekan. Shuni kelinglar bir uy solishlikka hammamiz bir sababchi bo'laylik. Kimdir sementini olib beradimi, kimdir devorini, kimdir shiferini olib bermoqchi bo'ladigan bo'lsa, plus 996-704-79-74-79 telefon nomerida M-Bank bor, 7-chi sosiyalar, Telegram, WhatsApp'larımız var. Yoki plus 996-707-98-36-98 telefon qilsanglar bo'ladi. Xato qildingiz, jazo tezda keldi. Isrofga kirdingiz, tezda faqirlik keldi. Kibr qiluvdingiz, xor bo'ldingiz. Bilingki, Alloh sizni yaxshi ko'ribdi. Yunus alayhissalom Allohning iznisiz qavmini tashlab chiqib ketuvdi, darro musibat keldi. Darro keldi. Sahobalar payg'ambarimiz aytgan joydan tushib ketdi, 50 ta kamonchi. Darro musibat keldi. Alloh yaxshi ko'rgan bandasidan xato sodir bo'lsa, darro musibatni berar ekanki, to'xta banda, qayt. Meni eshigim oldiga kel, tavba qil, haqqa yur. Odamlarni ko'ramiz. Zulmni ham har turligini qiladi. Tuhmatni ham har turligini qiladi. Haromni ham har xilligini qiladi, lekin jin ham demaydi-da. Og'rimaydi ham, tishi ham og'rimaydi, chachi ham to'kilmaydi, hech narsa bo'lmaydi. Nimaga? Bu Alloh yaxshi ko'rgandan emas, bu istidroj deyiladi biroq. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi, astag'idu billah. Allohu valiyul ladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Alloh mu'minlarning do'sti, valisi. Ularni zulmatlardan nurga chiqaradi. Muhammad surasida aytadi: "Zalika bi annalloha mawlallazina amanu va annal kafirina la mawlalah." Bunga sabab, ya'ni Alloh taolo mu'minlarga yordam berishiga sabab Alloh iymon keltirgan zotlarning do'sti, homisi ekanligi va kofirlar uchun esa hech qanday homi yo'q ekanligidir. Demak, Alloh taolo siz bilan bizning mavloyimiz, hojamiz va valiyimiz, bizning do'stimiz. Alloh taolo bandasini, mu'min bandasini yaxshi ko'radi. U bilan birga bo'ladi. Banda bilan Alloh taoloni birga bo'lishligi xos suratda bo'ladi yoki umumiy suratda bo'ladi. Xos, xususiy surat va umumiy ko'rinishda. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi: "Va huwa ma'akum aynama kuntum." U Alloh sizlar bilan birgadir qayerda bo'lsanglar ham. Bu umumiy birga bo'lishligi. Bu umumiy birga bo'lish shundayki, Alloh taolo mu'min bilan birga, kofir ham birga. Osmonda bo'lsa ham birga, yerda bo'lsa ham birga. Alloh taolo o'zini ilmi bilan, o'zini qudrati bilan, o'zini xohishi bilan.
Bu umumi birgelik. Banda qayerda bo'lmasin, kim bo'lmasin, qaysi yurtda, qaysi zamonda bo'lmasin, Alloh u bilan birga. Bu umumi ko'rinishi. Endi xos ko'rinishchi. Astag'fir billah va anna Alloha ma'al mu'minin. Albatta Alloh mu'minlar bilan birga. Endi bu birgalik xos birgalik bo'ladi. Hamma bilan birga bo'layotganda ham emas, bu xosroq. Alloh taolo bunda mu'min bandasi bilan birga bo'lishi nima bilan bo'ladi? Yordam berishi bilan, qo'llab-quvvatlashi bilan, saqlashi bilan, tavfiq berishligi bilan. Demek Alloh bandasi bilan birga bo'lishi ikki xil bo'ldi. Umumiy ko'rinishda va xususiy ko'rinishda. Alloh taolo mu'minlar bilan mana shunday xususiy ko'rinishda, xususiy xos birga bo'ladi. Agar Alloh biz bilan birga bo'lsa, bizga hech kimni kuch yetmaydi. Agar Alloh bizni yaxshi ko'rsa, qolgan hammani yomon ko'rgani hech narsa emas. Allohni topgan banda hech narsani yo'qotmabdi. Allohni topgan banda hech narsani yo'qotmabdi, ammo Allohni topmagan banda hech narsaga ega bo'lmabdi. Alloh taolo bir bandasi bilan xos birga bo'lishligi bu rabboniy do'stlikni lozim qiladi. Mana Alloh taolo bir banda bilan xos bo'lsa qanday bo'ladi? Ushbu hadis qudusiy siz bilan bizga buni bayon qiladi. Bilasizlar, Qur'on oyati bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadis shariflari bor va hadis qudusiy bor. Qur'on bu Alloh taoloning kalomi, Jabroil alayhissalom orqali payg'ambarimizga yuborilgan bu oyatlar, Qur'on oyatlari. Hadis payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning so'zlari. Qur'onni lafzi ham, ma'nosi ham Allohdan. Hadisni lafzi ham, ma'nosi ham payg'ambarimizdan, ammo hadis qudusiy ma'nosi Allohdan, lafzi so'zlari payg'ambarimizning tilidan. Mana hadis qudusiyni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Robbisidan bizga rivoyat qilib beradi. Bu juda ko'pchiligimiz bilgan va ko'p-ko'p eshitgan hadis qudusiyki, mana uni kelganda o'qiymiz. Alloh taolo bir bandasi bilan xos birga bo'lsa, Alloh taolo shu bandasini o'ziga vali deb bilsa, Allohga do'st bo'lsa qanday holat bo'ladi? Man adali valiyan faqat azantuhu bil harb. Alloh taolo aytayapti, kim mening biror do'stimga dushmanlik qilsa, men unga urush e'lon qilaman. Mening do'stimga deyapti. Allohning do'sti faqatgina mu'min kishi bo'ladi, musulmon kishi bo'ladi. Al-harb kalimasi mana Qur'onda keladi. Ribo haqidagi oyat. Fa illam taf'alu fa'zanu bi harbi minallohi va rasulihi. Agar bizi, farmonimizni, mana shu ribodi tark qilinglar degan, ribodi qilmanglar degan buyrug'imizni bajarmasanglar, Alloh va Rasuli tomonidan bo'lgan urushga tayyor turinglar. Al-harb. Harb Alloh taolo urush qiladi kimga? Ribo bilan shug'ullangan kimsaga. Alloh taolo kimga qarshi urush e'lon qiladi? Allohning do'stiga dushmanlik qilgan kimsaga. Endi Alloh unga qarshi urush e'lon qilsa, bu bandaning holi nima bo'ladi? Butun yer axironi himoya qilaman desa ham, bu odamning holi vayron bo'lishiga shubha yo'q. Allohning do'stiga kim dushmanlik qilsa, Alloh bu bandaga o'zi urush e'lon qiladi. Chunki Allohning do'stiga dushmanlik qilayotgan odam, haqqa dushmanlik qilayotgan odam. Haqqa dushmanlik qilayotgan odam kimga qarshi turganligini bilarmikan? Allohning kalomi, Allohning diniga dushmanlik qilganlarda ahvoli nima bo'ldi, birodarlar? 70 yil Sovet hukumatı dinni yo'q qilish harakat qildi. Nima bo'ldi? Ha, tarix g'ildiragini oldida 70 yil hech narsa emas. Keldi ketdi. Bitta ikkita avlod ko'rdi shu hukumatni, keldi ketdi. Nima bo'ldi? Kim Allohning do'stiga dushmanlik qilsa, bu insonga qarshi Alloh taolo o'zi nima qiladi? Urush e'lon qiladi. Man adali valiyan faqat azantuhu bil harb. Kim mening biron do'stimga dushmanlik qilsa, bas unga men urush e'lon qilaman. Mana endi vali, do'st, Allohning valisi. Vali qanday inson? Qur'onda bu haqida nima deyiladi? Astag'fir billah. Ala inna awliya Allohi la xawfun alayhim va la hum yahzanun alladina amanu va kanu yattaqun. Vali deganda nimani tushunamiz? Bir qanaqa fikr keladi vali deganda? Vali hamchi siz bilan bizga o'xshagan odam bo'ladi. Uni quloqi 3 ta o'lmaydi, boshi 2 ta o'lmaydi. U ham yeydi, ichadi, u ham uxlaydi, u ham charchaydi, u ham siqiladi, u ham baxilligi tutadi. Hamma qator odam. Faqat vali kim? Alloh taolay aytadi: "Ogoh bo'lingiz kim?
Albatta Allohning do'stlariga oxiratda biron xavf va xatar yo'qdir va ular g'amgin bo'lmaydilar. Endi kimlar ular Allohning valilari? Alladina amanu va kanu yattaqun. Ular iymon keltirib taqvo qilgan kimsalar. Mana shu odam vali bo'ladi. Iymon keltirdi, taqvo qildi. Endi kishining iymoni bilan taqvosi qancha kuchaygan sari, qancha kuchli bo'lgan sari Allohga valiligi shunchalik kuchli bo'lib boraveradi. Hammamiz iymon keltirdikmi? Alhamdulillah. Taqvo qilyapmizmi? Alhamdulillah. Demak, valimiz hammamiz. Faqat bu viloyatimiz, bu valiligimiz, Allohga do'stligimiz ana shu iymonimizning quvvati va qilayotgan taqvoimizga bog'liq ekan. Mana shu masalada endi bir-birimizdan nima qilamiz? Farq qilamiz. Demak, Allohga iymon keltirib, taqvo qilgan kishi borki, u Allohning valisi. Agar birodarlar dinni, islomni, dinni hamma ma'nosini ikki og'iz so'zga sig'dirish kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha ikki og'iz so'z shu bo'ladi. Iymon keltirdi, taqvo qildi. Shu din. Iymon keltirdi, taqvo qildi. Payg'ambarlarning hammasi aynan mana shu narsani olib kelgan birodarlar. Astagfirullah. Wa ma arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ey Muhammad alayhisalom, biz sizdan ilgari yuborgan har bir payg'ambarga ham hech qanday iloh yo'q. Magar mengina bordirman, bas mengagina ibodat qilinglar deb vahiy yuborganmiz. Demak shu ekan. Vali shu ekan, iymon keltirgan va taqvo qilgan odam. Ulamolar aytishadi, nihoyatul ilmi at-tauhid. Nihoyatul amali at-taqvo. Ilmning eng oxirgi nuqtasi, cho'qqisi bu tauhid. Amalning eng oxirgi yuqori cho'qqisi bu taqvo. Inson bolasi dunyoga kelib ko'p ilmlarni o'rganadi. Inson bolasi o'rgangan ilmlarning eng olisi, eng afzali bu tauhid, Allohning yakkaligi. Inson bolasi amal qiladi dunyoda, har xil amal qiladi. Lekin shu amallarning eng yaxshisi taqvo bo'ladi. Ilmning nihoyasi tauhid, amalning nihoyasi taqvo. Agar bir inson Allohni yakkada bilib, gunohdan tiyilgan bo'lsa, bu odam dinni mag'zini tushunibdi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu, xalifa, safarda ketib borar ekan, yo'lda qo'ylarni boqib yurgan bir choponga ko'zi tushdi. Sinamoqchi bo'ldi. Qo'ylardan bittasini sotmaysanmi menga? Chopon aytdi, bu qo'ylar meniki emas. Sayyidimiki. Ha, o'ldi deb qo'yasan. Yo, bo'ri yeb ketdi deb qo'yasan. Xalifani tanimayapti. Chopon aytdi, vallohi pul menga juda ham zaril hozir. Pul juda ham zaril. Agar o'ldi desam, bo'ri yeb ketdi desam, sayyidim ishonadi. Lekin Allohchi dedi. Mana dinda ma'nosi bor. Hammani oldayman, hammani uddalayman, lekin Allohnichi? Mana shu odam dinni mag'zini tushunibdi. Dinni asliga qo'lini qo'yibdi. Allohchi? Iymon keltirdi va qo'rqdi. Inson Allohni tanidi. Valilikka shu narsani o'zi kifoya qiladimi? Yo'q. Endi amal kerak. Aytdi-ku, ishonish kerak, iymon keltirish kerak va qo'rqish kerak. Faman kana yarju liqa robbihi faly'amal amalan solih. Kim Alloh taoloning diydoridan umidi bo'lsa, Alloh taoloning jamoliga boqishidan umidi bo'lsa, bas solih amal qilsin. Demak, iymon keltirishida o'zi kifoya qilmaydi. Endi nima kerak? Endi nima kerak? Solih amal kerak. Iymon va solih amal. Ishonib qo'yishlikda o'zi Alloh taologa iymon keltirib qo'yishlikda o'zi amalsiz. Sizni valilikka yetaklamaydi. Chunki birodarlar, iblis Allohni Rob ekanligini tan olgan. Aziz ekanligini tan olgan. Yaratuvchi ekanligini tan olgan. Qayta tiriltiruvchi ekanligini bilgan. Lekin amali bo'lmaganligi uchun, itoati bo'lmaganligi uchun u layin bo'lib ketaverdi. Biz ham ishonamiz Allohga deydi. Lekin bironta haromdan taqvo qilmaydi. Biz ham Allohga iymon keltirganmiz deydi. Bironta farzni bajarmaydi. Bu odamning iymoni iblisiy iymon emasmikan? Oyat qaring. Astagfirullah. Qala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Iblis aytdi. Endi sening qudratingga qasam, albatta ularning hammasini yo'ldan ozdiraman. Anzirni ila yawmi yub'atsun. Qiyomat kunigacha meni tirik qoldirgin. Xaloqtani minnar.
خلقتنی من نار من آلاودن یرتدین یرتگانانی تنال یپتی قیامتده قایتا تیرلیشینی تنال یپتی عزیزلیگینی ربلیگینی تنال یپتی لیکن ایتاعت قیلمیپتی عمل قیلمیپتی شونچون چون برادرلر بیز الله تعالانینگ ولیلریدن بولوشیمیز اوچون بیزنی ایکتا نرسه بولوشلیگ کیرک اکن ایمان و تقوالی عمل شونده بیز ولی بولوشیمیز ممکن ایشانیشیلی اوزی کفایه قیلمیدی Ana endi valiyi kimligini tushunib oldik. Demek hammamiz vali bo'lishlikka imkoniyatimiz bor ekan. Iymon keltirdik, amal qildik, taqvo qilaylik. Endi siz bilan bizni insonni valiylik manzilatiga olib boruvchi martabalar. Endi nima qilsak valiylar qatorida bo'lamiz. Hadis Qudusini davom etkizamiz. Alloh taolo aytadi: وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ اَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّا اِفْتَرَضْتُ عَلَيْهِ Bandam, onun zimmasiga farz qilganimdan boshqa, men uchun sevimli bo'lgan biror narsa bilan menga suyukli bo'la olmaydi. Alloh taologa siz bilan bizni eng yaqin qiladigan amalni eng zo'ri bu farzlar. Undan keyin nafillar. Alloh taologa yaqin bo'lmoqchimisiz, birinchi navbatda farzni bajaring. Farzni qilganda Allohga banda tezroq yaqinlashadi. Avvalambor farz, keyin orqasidan nafil. Shuning uchun Robbimiz aytayaptiki, banda menga eng yaqin bo'ladigan, men uchun eng sevimli bo'lgan amal u qilishi mumkin bo'lgan. Nima ekan? Farzlar ekan. Agar banda Allohning amrida mustaqim bo'lsa, salomat bo'ladi. Agar amallarni qoyim qilsa, saodatli bo'ladi. Yana qaytaramiz. Banda Allohni amrida mustaqim tursa, salomat bo'ladi. Allohni amallarini, buyurgan amallarni bajarsa, saodatli bo'ladi. Endi salomat bo'lish bilan saodatli bo'lishni farqi bor albatta. Har bitta odam ham salomat bo'lishni xohlaydi, ham saodatli bo'lishni xohlaydi. Bu narsa faqat iymon bilan, amal bilan bo'ladi. Iymon keltirdik, salomatsiz, amaldasiz, saodatlisiz. Alloh taolo nimani farz qilgan bo'lsa bizga, mana aytayapmiz, banda farzni bajarsa Allohga eng oson yo'l ekan yaqin bo'lishdi. Va bu farzlar bizni mutlaq hayotimizga, tabiatimizga, fitratimizga to'g'ri keladi. Masalan, ovqat yeyish farz. Bu narsa uni fitratiga, tabiatiga muvofiq keladi. Havo olish farz, chunki havo olmasa o'lib qoladi. Havo olish ham uni fitratiga, tabiatiga to'g'ri keladi. Suv ichish ham shunaqa. Endi birodarlar, siz bilan biz qiladigan farz amallar ham xuddi suv, havo, ovqat bizga muvofiq kelgandek vujudimizga. Farzlar shunday muvofiq keladi. Hamma qila oladi. Hamma zamonda qila oladi. Shuning uchun farz. Agar kishi farzni nimaligini tushunsa, haromni nimaligini tushunsa, shunda din uni ozodligini, hurriyatini cheklaydigan to'siq emas, balki uni saodatini kafillaydigan sabab ekanligini tushunadi. Qaytaraman. Farzni nimaligini tushunsa, haromni nimaligini anglasa, din uni hurligini, ozodligini cheklaydigan to'siq emas, balki buni saodatini ta'minlaydigan sabab ekanligini tushunadi. Agar shuni tushungan bo'lsak, biz zo'r dindor ekanmiz. Dindan, ibodatdan uzoq yurgan aka-ukalarimizni qarasangiz, nimaga masjidga kirishdan o'zini tiyadi? Chunki mana-mana ishni qila olmay qolaman deydi. Yo'q, u seni to'smaydi, aksincha seni saodatingga sabab bo'ladi. Birinchisi farz bo'ldi, Allohga vali bo'lishlik uchun qilishimiz kerak bo'lgan ish. Ikkinchisi nafil. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bandam nafil ibodatlarni bajarish bilan menga suyukli bo'ladi. Alloh taolo siz bilan bizni bandam deyapti. Nafil amalda Allohni bandasi qilar ekan, boshqalar emas. Allohni bandasi farzni bajaradi-da, uchinchi nafilni ham qiladi. Allohni bandasi nafilni qiladi. Alloh taolo bilan qiladigan muomalamiz birodarlar aniq ravshan. Chunki Alloh taolo nima qilsak rozi bo'ladi, nima qilsak norozi bo'ladi, buni o'zining kitobida bayon qilib qo'ygan. Ammo odamlar bilan qiladigan muomalamizda aniqlik, ravshanlik yo'q. Chunki bitta odam qiziqqon, bittasi og'ir bosiq. Bittasi injiq, bittasi bag'ri keng, bittasi baxil, bittasi saxovatli. Ular bilan muomala qilayotganingizda muayyan andoza, shablon yo'q.
Mesela kızı kon adam bile muamele kılıyorsunuz, peylik yapıp koyan payıda şart bilgen şeyini koyuşun mümkün. Adamlar bile kılıyken muamelemizde anık bir andaza bu neydi? Daim hoşuyar duruş gerek. Ama Rabbimiz bile kıladığı muamele anık. Çünkü inna Allah'a yuhibbul mutevekkiliyim. Allah tevekkül kıladığı onları yaş görelim. İnna Allah'a yuhibbul muhsiniyim. Allah yakşili kılıçları yaş görelim. Ve yuhibbul mutatahhiriyim. Özünü daim pak tutuştu yaş görürgenler yaş görürdü. İnna Allah'a yuhibbut tevabin. Allah tevbe kılıçları yaş görürdü. Allah bilen kıladırken muamelemiz buradalar anık, ravşan ve özgürlüğüydü bu. Şuna kadar olsaydı Allah yaş görürdü. Ama adamlar ki? Bu yada bir cüleyen bir nazi nokta var. Eğer bende Allah tamamen kara bir kadem bassa, Allah o tarafa kadar bir neçe kadem basadı. Ben de Allah Ta'ala'ya kaydı, bu oldu yanda tövbe kılıyken fikirde kellesi ki ap girişli gibi lan. Hala hiç nasıl kımadı kareyler. Bu oldu yanda bir günden içmeyeyim ben dedi. Bu oldu bir günden başlayıp namazda başlayayım ben dedi. Şu fikir kellesi ki gelişli gibi lan Allah Ta'ala şu benden kalıbı ki saadetli verip koyadı. Hatır canını verip koyadı, teskin verip koyadı. Şu etaptan ötken biz köpçülüğümüz. Bu oldu. Ette de namaz başlayayım ben. Degenizde bilesin mi? Kanaka mazakı yansız. İsleyin de. Bu oldu. Sigareti taşadın bir günden başlayıp dediniz. Üç momenti isleyin de. Allah da Allah bandasını tavbası ki şuna bir müştah bulup duradı. Allah da Allah bandasını tavba kılışını şuna kadar yakış görüldü. Hali şinasa kımadı. Ne kıldı fakat? Bu oldu. Etteden bomdatke çıkıp namazı başlayayım ben deyişige bilesin mi kanaka hatırcan buladı kalbi. Demek Allah tamamından icabat, Allah tamamından cevap ne bularken? Cüdyem tez bularken. Asarlarda keltirledi. لَوْ يَعْلَمُ الْمُعْرِضُونَ اِنْتِذَارِ لَهُمْ وَشَوْقِ اِلَى تَرْكِ مَعَصِيهِمْ لَتَقَطَّعَتْ اَوْسَالُهُمْ مِنْ حُبِّي وَلَمَاتُوا شَوْقًا اِلَيْ هَذِهِ اِرَادَتِ بِالْمُعْرِضِينَ فَكَيْفَ بِالْمُقْبِلِينَ Asarlarda keltirledi, lakin eşliğin kanaka acayip. Eğer dedi Allah Ta'ala, eğer menden yüz ögürgenler, meni ularga bo'lgan intizorligimni, masiyatlarını tark qilishlarga bo'lgan shavqimni bilsaydi, ularning qalblari menga bo'lgan muhabbatdan uzilib ketgan bo'lar, hamda menga bo'lgan shavqlaridan vafot etgan bo'lardilar. Mendan yuz o'girayotganlarni menga qaytishligiga qanchalar mushtoqligimi, qanchalar shuni yaxshi ko'rishimi bilganida o'lib qolardi qalbi yerim. Mendan yuz o'girganlarga bo'lgan irodam shunday. Endi menga iqbol qilayotganlarga nisbatan irodam qanday bo'lardi? Birodarlar, bizdan Alloh tomonga bir qadam bo'lsa, Robbimiz qalbimizga xotirjamlik beradi. Taskinni beradi. Banda Alloh tomonga bir qadam bossa, Allohning valilari qatorida bo'lishini xolasa, farzni bajarsa, nafilni bajarsa, Robbisi qanaqa xursand bo'ladi, bilasizmi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Imom Muslimning sahihlarida ushbu hadisni keltiradilar. Lallahi ashaddu farahan bi tawbati abdihi hina yatub ilayhi min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardi fulan. Alloh bir bandasi tavba qilganda shunaqa xursand bo'ladiki, qanday xursand bo'ladi? Rasulat yaptilar. Sizlardan bir kishi safarga chiqdi. Tuyasini ustiga hamma ozuqasi, suvi, hamma tadorigini uylab olgan. Sahroda ketayotganda tuyasi qochib ketdi. Quvvati yetolmadi. Hech narsa yo'q. Sahroda o'rtasida. Endi nimani kutish qoldi xolos? O'lishini. Haligi odam o'tirdi, uxlab qoldi. Uyg'onsa tuyasi ustida turibdi. Shart turib ushlaydi tuyani. Buni xursandchiligi qanaqa bo'ladi? Alloh bandasi tavba qilganda shu qadar xursand bo'ladiki, sizlardan biringizning minib turgan tuyasi cho'l yerda qo'lidan chiqib qotsa, taomi va ichimligi tuyasida bo'lsa, u kishi tuyasidan umidini uzib, daraxt soyasida yotganida qarasaki tuyasi oldida turgan bo'lsa, uning tizginidan ushlab qattiq xursand bo'lganidan shunaqa xursand bo'lib ketdiki, Allohim, sen mening bandamsan, men seni Robbiman deb o'radi. Nimadan? Xursandchiligidan. O'zi nima demoqchi edi?
Allah'ım, sen beni Rabbimsen, ben seni bendeyimen demek şeydi. Lekin hursançılıkdan, şu derecede bir tolkunlanıp gitken eden, sen beni bendemsen, ben seni Rabbimden de var yaptı. Allah'ını hursan buluşluğu gibi, buralarlar, bundan hem köprü buladı. Eğer benden emekse Allah tamamen gel, özü kereyim mi bendesine tövbe kılıcı Allah'a? Allah gibi nasıl kereyim özü? Bu nümenin belgesi, Allah siz bunun bizi kançalar yakış görüştüğünü belgesi. Mana şunday Rabbimiz var buradalar. Mana şunday Rabbimizga biz vali bo'lishga intilishligimiz kerak bo'ladi. Agar Alloh bizni yaxshi ko'rsa birodarlar, qolganlarni yomon ko'rganligini bizga parvosi yo'q. Agar Alloh taolosi siz bilan bizni aziz qilgan bo'lsa, bandalarni xor qilgani bizga qizig'i yo'q. Agar Alloh biz bilan birga bo'lgan bo'lsa, hech kimni kuchi yetmaydi bizga. Agar Alloh bizga qarshi bo'lsa, bizga hech kimga foydasi tegmaydi. Xo'p, mana Allah Teala'nın dostu kim eken? İman keltirgen, takva kıyan kişi eken. Keyinge etken derseniz, bende kandek ise Allah Teala'nın velisi yaylanadı. Farzını bacarsa, nafilini bacarsa. Hop, bunu yem kıldı deyilik. Şimdi Allah yakış gördü şu bendesini. Veli kıldı özüge. Şimdi bunu kadın bilemez. Veli bol değil mi kim biz? Bana şimdi hadis kudüsü doğumunu okuyunuz. Fa'idâ ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi. Nafilladı kılarken ben onu yaxşı görüp kalamam dedi. Yaxşı görüp kaldı, özge dost kıldı. Endi dost bo'lganligini alomatini ko'ring. Bas agar onu yaxşı görüp kalsam, men uning eshitadigan kulağı bo'laman. Kulağınızga fakat Allah'a razı kıladigan narsa kirganda razı bo'lasiz. Allah'a narazı kıladigan narsa kulağınızga kirsa, bundan narazı bo'lasiz. Ölçaviz var endi siz. Doğru ki narsani eshitib qo'yolmaysiz. Doğru ki en gepki kulak tutup koyuyor muyuz? Çünkü Rabbi sizi yakış gördü, kulağınızı ıslah kıldı. Karin, insan ömrü devamında milyonlagen mavzuda suhbat kuradı. Milyonlagen temanı eşitledi. Yani bunlarda içinde kaysınısı batıl, kaysınısı hak, eğer özüge kalsa acilat amıydı. Çünkü buradalar batınlı türü köp. Batınlı türü köp. Eğer Allah Teala özü kulağını açmasa, özü kulağını ıslah kılmasa, eşken narsasını doğru deyip kete uğradı. Hazır şunaki zaman. Hazır adamlarda hayatını, ongini, dünya karışını, ammavi ahbarat vasıtaları başkaları yaptı. Doğru mu? Bitti kanal açarsız YouTube'a. Bitti adamı suratke alıp, videoyu yaptırıp, koyup tayge bir mesela yazarsız, tuhumat buhtanladı kılarsız, gitti. Kete orada. Ama ne diyor surat küçükken eken de. Uman taşık boyanı gene akıl etmeydi. Photoshop var. Kulaz mihil programı var. Müslüman adam şuna bir nasanı eşken payette kabul kılar mıydı? İnce akun fasikun binabayın fatabayın ödeken Kur'an'da Allah. Ve iman keltirgenler bir fasık haber apkese. Bir fasık kişi haber apkese. Teşiriler deken. İşen metur bunge deydi. Hazır cüda aslan bu kaldı adamlarda haktan buruvar işlik. Kallası gibi natoru fikirler fikirizi bu işlik. Ama Allah özge dostken valisini kulağı bu nasalarda kabul kılar mıydı? O birincisi demek Allah da Allah. Eğer benden özge vali kıyken olsa ne kılarken? Onu kulağını ıslah kılarken. İkincisi. Ve basaruhu lezi yubusiru bihi. Eğer Allah dost kıyken olsa onu kör adıyan közü özüm bulamam diye yaptı Allah da Allah. Közümüz körüp dururken nasalarda buradalar? Zahiri var, batını var. Taşkı körünüşü var, arkasındaki hakikati var. Mumun adam, cüz bir haşametli barat imaratı köredi. Mahitte bir katta pul sarplengen, lakin şu pulda sarplengen adam, haramdan pul tapgen. Gahan madde satgen, tuhumat kigen, buhtan kigen, ribaya pul bergen. Bu imarat her kança çıralı olmasın, bu mumun bu üdegesine hürmet kimiydi. Hakir köredi. Çünkü onun közü de bu banda, Allah'ın közü de hakir boyanı için bu bandanın közü de hem hakir. Yani adı rası alınken, egesi halaldan pul tapken, halallı bilen, trişilik igen. Bu adam da hürmet kıladı. Közünüz körgen, nesanın arkasında burada da hakikati var. Allah dost kıyan olsa sizi, özüge. Bana şu hakikati kör adı yankı boyadı. Demek Allah sizi özüge vali kıyan olsa, eşit adı yankı kulağız Allah'a buladı. Kör adı yankı közüz, Allah'a buladı. Kengisi, vayada hulleti yabıt işu biha. Üçlüydüken kola hem özüm bulamam dedi Allah-u Teala.
Allah agar özge veli kısa, kolumuz haram narsaga bormaydi. Tarozdan urmaydi. Burada haq qolsa, obor beradi. To'rtinchisi, varijlahullati yamshi biha. Yuradigan oyog'i ham uzun bo'laman deyapti. Gunoh masiyatga yurmaydi. Harom ishga yurmaydi, chunki Allohning valisi. O'zimizdan istaylik. Ko'zimiz, quloqimiz, qo'limiz, oyog'imiz mana shunday turibdimi? Ha, shunday turibdi. Alhamdulillah. Endi nima bor bizga buni buyog'iga? Agar shunday bo'lsa, nima bor bizga? Va insalani la utiyanna. Endi shu banda mendan so'rasa, albatta so'raganini beraman. Ya'ni duosi mustajob kishilardan. Duosi ijobat bo'ladigan kishilardan. Alloh valiyulladina amal. Alloh iymon keltirganlarning do'sti. Birodar, iymon keltirdik, taqvo qildik. Alhamdulillah. Farzni bajardik, nafilni ado qildik. Alhamdulillah. Alloh taolo ko'radigan ko'zimiz, eshitadigan quloqimiz, ushlaydigan qo'limiz, bosadigan oyog'imiz bo'ldi. Alhamdulillah. Duo qilsin deyapti Alloh taolo. Ijobat qilaman. Duo qilgan paytimizda birodar, ijobat bo'lishiga shubhalanmaylik. Wala in ista'adani la'uizanna. Agar mendan panoh tilasa, albatta unga panoh beraman. Alloh valiyulladina amon. Alloh mu'minlarning valisidir. Buni ma'nosi nima? Alloh o'zini do'stlarini, valilarini qo'llaydi, nusrat beradi, himoya qiladi. Demak, al-vali Alloh taoloning mana shu ismi, al-vali ismi, al-mavlo ismi odam bolasi uchun, mu'min kishi uchun eng yaqin ismlardir. Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh taolo dedi: "Kim mening biror do'stimga dushmanlik qilsa, unga urush e'lon qilaman. Bandam uning zimmasiga farz qilganimdan boshqa men uchun sevimli bo'lgan biror narsa bilan menga suyukli bo'la olmaydi. Bandam nafil ibodatlarni bajarish bilan menga suyukli bo'lib boraveradi, hatto uni yaxshi ko'rib qolaman. Agar uni yaxshi ko'rib qolsam, uning eshitadigan qulog'i bo'laman. Ko'radigan ko'zi bo'laman, tutadigan qo'li bo'laman, yuradigan oyog'i bo'laman. Agar mendan biror narsani so'rasa, albatta unga ato qilaman. Agar mendan biror narsadan panoh tilasa, albatta unga panoh beraman." Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Haytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.